Gijduvan kashtachiligini onam Mustafshira Barakayeva boshchiligida Gijduvan kashtachiligini qayta tiklash uchun ish boshlaganmiz. Hozirgi kunda biz bilan ishlaydigan ayollar soni 40 dan oshdi. Ham oilamizdagi hamma xotin-qizlar, qizlarimiz, kelinlarimiz, opa-singillarimiz, onam boshchiligida ham bizga yaqin bo'lgan qishloqda 40 ga yaqin ayollar bilan birga ishlaymiz. Kashtachilikning asosi qo'lda to'qiladigan bo'z hamda adrasdan foydalanamiz. Keyin tabiiy ipak. Ipak 100% tabiiy bo'yoqlarga bo'yalib ishlatiladi. Masalan, ildizlardan, mevalardan, sabzavotlardan, keyin gullardan foydalanamiz. O'sha bizning kashtachiligimizni boshqa maktablardan farqi ham shunda. Masalan, u kashta tikayotganingizda odam o'zining hissiyotlarini o'sha kashtada aks ettirishga harakat qiladi. Masalan, bir gulni, bitta gulni, o'sha katta doira gulni tikish uchun 2 soat, 3 soat vaqt sarflangan bo'lsa, o'shani bitgandan keyin juda chiroyli chiqqandan keyin o'zi odam zavqlanadi. O'sha qilgan ishidan o'zi zavqlanadi. Uchun biz olib kelingandan keyin uni qaynatamiz, chunki bu suvga kirishadi. Qaynatgandan keyin uni bir-biriga ulab, masalan, katta suzanlar uchun 5-6 bo'lak suzanlar, masalan, eni 2 metrga 3 metr bo'ladigan suzanlar uchun 5-6 bo'lak shu biz bir-biriga ulanadi. Keyin bizani suzanlarimizni boshqa suzanlardan farqi shundaki, ular juda yorqin ranglamas, ko'zni charchatadigan ranglamas, chunki tabiiy ranglar shunaqa yorqin ranglarni bermaydi, ular juda nafis ranglarni beradi. Keyin uni shunday o'sha bitta suzanni bitirib, oxirigacha tugatgandan keyin uni masalan xaridorga ham sotgingiz kelmaydi, chunki juda mehr bilan uni tikkansiz, juda mehringizni berib tikkansiz, uni sotgingiz kelmaydi.